O ana kiyo bola bo'ldi, ketdi yurt to'yiga kech qolamiz, kelin qolib. Ya pulini berib yuboring. Ya berib yubor bo'ldi. Ya yo'q, men berib yubor bo'ldim, ya qizumisan. Menda nima xizmat unda? Nima deganing u? Men seni do'stingman-ku, qana xizmat bo'lishi mumkin? Tilla qo'ng'izcham, sizga yoqadiganini oldim. Shunisini berib yuboring. Ey, pulni to'la bo'ldi. Ey, men o'zim beraman. Menda. Yo'q, menda nima xizmat unda? Do'stimsan-ku, xizmat uchun qilmayman-ku. Hayajonlanib ketaman, qanaqa bo'lar ekan? Xavotirman, uni ham o'zim qilib qo'ydim. Nima? Yo, tayyorlab qo'yaman demoqchiman. Ha, menda nima xizmat unda? Xizmat uchun qilmayman-ku, do'stimsan-ku. Voy, puli qolmadi. Bo'lma. Yo'q, ey, xijolat qilsan. Al, addushi. Menda nima xizmat? Xizmat uchun qilmayman-ku, do'stim, addushi hamas. Jahon, anu Mercedes'ni topshirib yuborib, men mashinasi qoldi-ku, to'yingi kuni mana shu mashinani sovg'a qilmoqchiman senga. E, vali bu mengami? Vali bu senga. E, rahmat kattakon. Hozir men kelinniki o'tib turib kutyapti-da. Shoshma. Qanaqa? Nima xizmat demadingmi? Ayvoy. Nima xizmat? Akfa universitetiga men bilan qarindosh urug'imni olib kirib qo'ya olmaysan? Ingliz tilini bilasizmi? O'zbek tilida zo'r gapiramiz-ku. Ayo, unda hammasi yo'qda haqqoniy olib kira olmayman. Olib kirib qo'ya olmaysanmi? Yo'q. Voy, tuflini bir poyini tashlab ket, Nobert! Alo, alo. Qanaqa to'y, to'y atmay. Ko'chada yalang'och qotib ketdim. Yuz ko'z, privet! Thank you.